Assalomu alaykum, akajon. Nima ish qilish kerak? Shu bir kichkina tualet qurish kerak edi-da. Bo'ldi, biz quramiz, akajon, ustani berishini topdingiz. Ha, o'tiringlar. Man boraman. Men boraman, men boraman. Voy ular, sevdim shu bachani, sevdim. Ya asta ye, sevmay yur. Nima qilyapti bu? Proyekt chizamiz, aka. High-tech bo'lsinmi, neoklassika bo'lsinmi? Manga shu oddiy qishloqcha tualet bo'lsa bo'ldi. Neoklassika ekanda. No klassika, shved. Bunday o'tiradiganimi? Qara jonim, qara ketding, qaraman deb shirinman deb. Ana yigit. I love you. Sevdim sizni. Singilcha, shu sevishadigan joymi? Undan ko'ra choy poy damlab keling, odamni xijolat qilyapsiz. Senga aytdimi, manga aytdimi hozir? Bilmayman, ko'zi menga qarayapti, qo'li senga qarayapti-ku. Qanday chiqasan endi? Sen ham pastga tushganda bitta zo'r narsa o'yladim. To'xta, tushaman-ku. Endi nima qilamiz? Endi sen meni ko'tarib tepaga chiqarasan. Давай, ko'tar. Ya qayerda ushlayapsan? Oyoqdan ushla. Oyoqdan ushlayman. Endi man qanday chiqaman? Endi men ham pastga tushaman-da, seni ko'taraman. Ha, sani kallang ishlaydi. Miyangni qatig'iga sussam. Bo'ldimi, tayyormi? Tayyor aka. Ha, qanday ishlataman buni? Mana qarang. O'tirdiz, to'g'rimi? Knopkani shunday bosasiz, kimdir suv olib keladi. Keyin Ha, rayhon nimaga ekilgan? Rayhon освежитель. Xonada har xil hidlar bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Qo'lingizni bunday ishqalaysizda, hid bartaraf bo'ladi. Ha, u ham mayli, nimaga oq plyonka o'rab qo'ydinglar bunga, ha? Men aytdim-ku, neoklassik usul dedim-ku. Qarang, men aytib o'tiribman, siz bitta qaranglar. Ha, Ko'rinyapmanmi? ha, ko'rinyapsan. Demak, siz tualetda odam bor deyishda kelmaysiz bu yoqqa. Ha, neoklassika. Yaxshi, обед qilaylik, ha? Давай, tayyormi? Ketdik. Sizga yoqdimi? Zo'r, zo'r. Ey, молодец bola. Kasb-korlaringga baraka bersin. Kechirasizlar, ming bor uzr. Обед qilasizlarmi yoki ovqat yeysizlarmi? Nima qilamiz? Обед qilamizmi, ovqat yeymizmi? Yo, hozir обед qilaylik, keyin ovqat yeyaveramiz. Обед qilamiz ekan. Hozir olib kelaman. E, rostdan ham ustani bo'risi ekansan, uka. Rahmat, rahmat. Tualetda kim bor aka? Qizim bor edi shekilli. Qizim? Tualetga kim tushib ketdi? Sevgiling, qoch, qoch. Qarab, qutqarolmaymizmi?